Hurmatli bolalar, sportsmen ukalar, shunaqa bir ajoyib Javlon degan ukamiz shunaqa trenajyor jo'natganlar. Mana bemalol zalni ishda bo'lgandan keyin olib turib boshqa joyga qo'ysanglar ham bo'ladi. Bundan tashqari mana bunaqa ballonlarni ko'p ukalarimiz og'darib силовой ishlashadi. Bu yerda nimasi ustunki, trenajyorni oldiga har xil vaznlarni qo'yasiz, ortiqcha vaznlarni. Og'irroq yuklamalar ishlamoqchi bo'lsangiz. Bam. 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 Xulosa, shu kabi trenajyorlar kimga kerak bo'lsa, mana Javlon Sport ukamizga yozishinglar mumkin. Bemalol shu profilga o'tib yozsanglar bo'ladi. Bizning nomimizdan aytsanglar, скидка qilib berishadi. Rahmat.